Mana sizlarga Запись ketyaptimi? Запись. Qani, bir ko'rib qo'ychi. Ketyapti, aka. 3 minut запись vaqtingiz bor ekan. Biz mana anaqa bilan Mana uni tashlayapmiz mana. Rossiyada anaqa tutyapmiz, baliq ovidamiz. Bu ko'rinmayapti lekin, aka, anaqa. Mana buni поплавок imiz. Qani, o'sha, to'xtang. Ko'rdingizmi, yaqinlashib ko'rinadida. Mana. Hozir, to'xtang. Hoppa, aka, ko'rindi. Ko'rindimi? Soling. Tushyapti mana. Tushdi. Ketdi. Baliq chiqishini tomosha qilamiz hozir. Bir pastda tutamiz. Nechta tutdingiz? Aka, bugun ketilar ekanmi? Bilmadim, ketsa kerak. Nechta ketar ekan? Bular moshina bor ekan, nima ekan, Mahmud ekanmi? Qarang, oling, oling, oling. Yo'q. Давай. Опа! Oling, oling, oling. O'zim ham olib qo'yay. Ay, Dilshod akam mana. Dilshod akam, hop. To'xta, to'xta, так. Hop! Qo'yavering, qo'yavering. Yordamga. Oldim. Va Dilshod akam, mana baliq. Qani hozir. Mana baliq. Mana men. Men aka.